熬到你叫熬死你不许的桥装到的身边没有装熬死你不许的桥装到的身边没有装熬死你不许的桥我少年来不光老君有这个桥不要那土砖不要那家郎老君有这个桥我少年来不光老君有这个桥Yeah.
Aziz vatandaşlar, İsmat Xuşov bilan yuzma-yuz tele dasturining navbatdagi soni yana efirda. Biz hozirgina savol-javoblar dasturini birinchi qismini tugatib, ikkinchi qismini yana e'tiboringizga havola etamiz. Bu bizning bugungi kundagi yo 6-chi yo 7-chi tele dasturimiz. Bugun eslatib o'taman, O'zbekistonda shanba oqshomi yaqinlashmoqda. Kanadada kechirasiz. O'zbekistonda esa yakshanba tongi otishiga hali biroz vaqt bor. Hozir Toshkentda tungi soat 1. Agar adashmasam. Xullas, demak ijodiy safarga chiqishdan oldin men imkon qadar ko'proq sizlarga nima qilib berishga harakat qilishim kerak. Demak ijodiy qarzlarimdan qutulishim kerak. Xo'p. Mani atrofimda nabiram o'ynab yuribdi, shu uchun mani kuldirmoqda. Okay. yakshanba va shanba kunlari O'zbekistonda ham, xorijda ham ota-ona uyiga turmushga chiqqan qizlari, kuyovlari kelishadi, kelinlar kelishadi, mehmon bo'lishadi. Dam olish kunlari. Jumladan bizda ham bugun qizimiz va nabiramiz kelgan, shu uchun meni atrofimda nabiram aylanib yuribdi. Uzr agar meni xayollarimni buzayotgan bo'lsa. Juda go'zal bir she'r bor bu dunyoda. Qarang, sizlarga qanday ajoyib ashurlar qo'yib beryapman. Dasta gulsan. Qoyilmisiz? Bu ashurlarni siz bir paytlar eshitgansiz, xotirangizda chiqib ketgan. Men sizga bugun o'z dasturlarim bilan birga yoshlikdagi bebaho pokiza tuyg'ularingizni qaytarib beryapman. Hozir she'r o'qib berishdan oldin bizga mana bu dasturimizga kelgan go'zal bir munosabat Güzel bir münasebetini okup veremem. Hacı Akbar yazıyaptılar. Assalamu aleyküm İsmet Eke. Gap yok. Mazza kılıp kurdum. Ahirgi kursatı uyingizni. Rahmat sizge. İcadingiz yana ham ravnaq topsun. Safaringiz bihatar bulsun. Kutup kolamız çıkışlaringizni. Allah'ım panahı da asrasın. Aman bulayım. Bana sizge hazırgi dasturumuzu kurup yazgan Hacı Akbar akamızdı. Yazgan Chex Respublikasidan, Chexiyadan yozgan maktublari. Rahmat. Demak, sizlarga bitta she'r o'qib beraman. Sen yomon bolasan. Seni sevishmaydi. Seni maqtamaydi aslo o'qituvching. Sen yaxshi bolasan, lekin sezishmaydi. Darslarda hamisha ultrasan jim. Batqavoq direktor senga baqirar, sen yomon bolasan, o'g'itkor qilmas, maktabga otayni chaqirar, nima qilishini onang ham bilmas. Majlis yana shovqin, sening masalang, 5-chi sinfdoshlaring so'ylar birma-bir, senchi indamaysan, chidaysan diltang, majlis tugashini kutib besabr dars borar muallim tupuk sachratib layli yu majnunlar haqda ochgay fol senchi old partada o'tirgan qizning sochlariga boqib surasan xayol qalbingda nimadir uyg'onar jo'shib sen yomon bolasan yomon izmingni bildirmay u qizning ismini qo'shib
partaga yozasan uyib ismingni bi devorlar betiga sevgi ekasan ammo jim qolasan qolasan qo'lga tushgan dam pinhon go'shalarda pinhon chekasan demak demak yuragingda bordir pinhon g'am yomon bolalarda yo'qdir yomon his axloq tuzaladi tuzaladi xulq direktor bolani xafa qilmang siz murg'ak sevgisiga yarating huquq qarang yolg'iz qoldi bir o'zi qoldi uning qo'llaridan tutib aytaman maktab partasida bor bo'lsa sevgi maktab partasida bo'ladi vatan yelkada sanoqsiz ko'zlarning yuki ketar tuyg'usini oldirmaydi u sizni otasini qoldirsa hamki vatanni ortida qoldirmaydi u mana qanday go'zal bir she'r Sirojiddin Saidov O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi O'zbekiston xalq shoiri demak dasturimiz davom etadi biz boya savollarga javob berib nimaga kelib qolgan edik так savollarga javob berib hop demak Rustam Norqobilov Rustam Norqobilov Rustam Norqobilov ya men shaxsan yurtboshimizni sizni oxirigacha qo'llayman yashang akam deyaptilar rahmat G'afur Otaboyev aka ular o'zlarini onalarini hurmat qilmaydi deganlar boya aka haligi tanqid qilgan kishilarga nisbatan aytilyapti demak ularga nisbatan fikr bildirilyapti hop Nigora Xudoyberdiyeva hurmatli Ismat Xushov opaning fikri noto'g'ri sizga malomat qilgan noto'g'ri nosog'lom fikrlaydi uzoqni ko'rolmagan sizda jo'shqinlik tabiiy emotsiya biz sizni muxlisingizmiz deyishadi demak rahmat singlim rahmat sizga так Alijon Proshov rahmat sizga siz bo'lmaganingizda shuncha narsadan bexabar qolar edik olg'a mana Alijonni fikri agar siz bo'lmaganingizda ko'p narsadan bexabar qolardik deyapti ko'rdingizmi так Mo'minov Mo'minjon Qosimov Ismat aka mendan yosh bo'lsangiz ham sizni aka deyman siz yozuvchilarning ichida men ko'rgan birga bir dasturxonda o'tirganlardan 100 barobar balandsiz men ilgari sizni eshitganman-u endi haqiqiy yuzingizni ko'rdim rahmat kanalingizga a'zo bo'lib har kun ko'rishga vaqt topyapman yana bir bor tashakkur Mo'minjon Qosimovga men chin yurakdan qo'limni ko'ksimga qo'yib rahmat aytaman mana ko'ryapsizmi odamlarni qanday fikr doirasi qanaqa yuksak Xatam Ketmonovga o'xshagan siyosiy partiya liderlari hozir kimdir yozibdi blok haligi HDP a'zolariga YouTube'dan haligidan foydalanmaslikni buyruq qilib deb bu uni saviyasi agar shu ishni qilganiga men ishonmayman hozir men bir piyola choyga chiqqanimda qizlarim o'qib berdi xotinim men kuldim mumkin emas bunaqa bo'lishi bugungi kunda Ismat Xushov tufayli YouTube bilan Facebookda blog haligi qilish ko'rmanglar deb buyruq berish bu odamni saviyasi pastligidan Xotam Ketmonov bu daraja pastlikka bormaydi uyat u unday qilmaslik kerak mana sizga odamlarni haligisi boya Abdulaziz Yusupov o'z nutqida aytdiku rahbarlarning salohiyati va ma'naviyati haqida farosati haqida agar shu odam shunday qilgan bo'lsa bu mumkin emas bunaqa bo'lishi mumkin emas
Demak, devam etamiz. Yunus Otajonov, sizni ishingiz laganbardorlik emas. Mening fikrim, sizning tutgan yo'lingiz eng to'g'ri yo'l deb hisoblayman. Finlandiyadan Yunus Otajonovga men rahmat aytaman. Ravshan Mavlonov. Assalomu alaykum Ismat Mahmudovich. Siz u Ketmonovlarga ahamiyat bermang. Bular toza chimo. Siz boshqa chiqmayman dedingiz. Asablarim kun bo'yi davleniya ham chiqdi. Akajon, u Ketmon bo'lsa, sizni bizlar xafa qilishga qo'ymaymiz. Siz shuni bilib qo'ying, akajon. Aka, xudo xohlasa 20 minglik muxlislar siz uchun jonini berishga tayyor. 20 minglik bu 200 ming kishilik muxlislarmi? Rahmat, akajon. Ravshan Mavlonovni ishlayapsanmi, ey trollar? Meni haqorat qilayotganlar ishlayapsizlarmi? Odamlar bilan o'ynashmanglar. Ravshan Mavlonovga rahmat aytamiz. Baland gapiring, zo'r Igor Aminov. Aminun. Neважно, Ismat aka sizga hamma qoyil qolyapti, siz u ayolning gapiga umuman parvo qilmang, sochi uzun, aqli kaltadur. Yo'q. Sadinova va umuman bu gaplarda aytgan ayollar nima desa quloq solishimiz kerak biz erkaklar. Ular nima desa xo'p deylar. Ayol kishilarga aliga e'tiroz bildirmaylar. Ular ko'nglidagi gapni aytadi. Ojiza. Lekin mo'jiza har bir erkakda o'z mo'jizasi va o'z ojizasi bo'lgani kabi. Ojiza ayolga mo'jiza deb qarasak hamma narsa o'tib ketadi. Bu Alloh yaratgan egamni bizga bergan mo'jizasi desangiz, bu ojizani ojizaligi, mana shu xato hammasi o'tib ketadi. Так что bu narsalarga mana shunday tabassum bilan u yomon gapirsa, siz to'r qator she'r ayting. Masalan, u agar ali qilsa, siz ayting. Masalan, sabab bo'ldim bag'ringizga qo'ngan dog'larga. Bekor bo'ldi menga ko'ngil qo'yganlaringiz. Bog'ingizda meni ko'rib o'zga bog'larga bitta-bitta uchib ketdi. Suyganlaringiz desangiz, o'ziga kelib qoladi keyin. Ismadiyor Musayev, Ismat Xushovni tirnog'ini ostidan kir qidirayotgan kishilarga bag'ishlang, u xonimlarga anaqa demang. Salohiddin Inomov, bemalol yaxshi dam olib kelib yana davom ettiring. Allohning o'zi hamisha sizga madadkor bo'lsin. Salohiddin Inomov, mana meni mukofotim, mana meni ruhim, mana meni muxlislarim, o'quvchilarim. Qarang, har bir so'zimdan zavq olishadi. Yana qog'ozga qarab, telefonga qaramay programma tuzib chiqing. Yo'q, men mana shunday chiqishlarim bilan, she'r o'qishlarim bilan, yuragimni borini ochib gapirishim bilan, xatolarimni tan olishim bilan Ismat Xushman va mening teledasturlarim o'zbek segmentini butun dunyoda portlatvordi hozir. Mana shunga chidolmagan trollchalar, boya mana bu dasturimga bitta trollcha kirib qoldi. Men xotinim, juda ajoyib oilam, qizlarim, farzandlarim deb o'z baxtimni aytsam, shittan ham bir ig'vogarlik qilib gap topishga harakat qildi, keyin uni katta xolasini chorvog'ini ko'rsatib qo'yibdi mana bu mana sizlar. Yo'q hozir. Qarang. Ha, o'ynashmalaring. Odamlar bilan. Tak. Salohiddin, rahmat sizga. Ruslan Rajabboyev. Aka, sizniki siz ikki yuzlamachilik qilmayapsiz, to'g'ri gap qilyapsiz. Xalq yo'ldan qaytmang, haq yo'ldan qaytmang. Ruslan Rajabboyev, rahmat ukajon. Salohiddin Inomov, jonli efir uchun rahmat. Tak, Tohir Abdurahmonov. Bir yaxshi gap aytadilar, bir yomon gap aytadilar. Hozir chap tomonidan turganmi deyman, shaxsiy o'ch olishga o'xshab ketyapti. Vatan manfaatlari turganda nima kerak maydakashlik? Agar meni gaplarim maydakashlik bo'lsa, men uzr so'rayman, lekin mening nazarimda maydakashlik bo'lmaydi. Vatan manfaati ketyapti, to'g'ri aytasiz. Qanaqa maydakashlik? Menga aniqroq tushuntirib yozsin bu odam.
agar mayda kashchilik deb o'ylasanglar, sizlar munosabat bildiringlar. Yana bir gapni aytaman aziz do'stlarim. Ana shu dasturim, hozirgi dasturim 140 ta izoh bo'lib, hali tugamay turib. Bu emas, undan oldingi dastur. Qoyil qolasizmi? Mana odamlarni qalbida pirivorot qilish, inqilob qilish mana shunday bo'ladi. Men hali dasturimni tugatganim yo'q, tepaga chiqsam 120 ta izoh. Mana o'sha dasturimni o'zida. Mana bu dasturimda ham hozir izohlar gidita bilmayman nechta bo'ldi. Menga yozinglar nechta bo'lgan bo'lsa. Mana qanday qilib hayotda jurnalist yashash kerak? Mana qanday qilib odamlar adolat, diyonat tuyg'ularini, borligini bu dunyoda odamlarga ko'rsatish kerak? Qanday qilib men bu gaplarni tovushim baland qilmay aytaman? Sadinova, qanday qilib men bu gaplarni sokin gapiraman? Hayajon, zavq odamni yuragidan otilib chiqsa vulqon bo'lib, uni to'xtata olmasangiz. Nima bu bir parcha qog'ozlar? Nima kerak menga bir parcha qog'ozni o'qib berish? O'zbekiston televideniyasi qog'oz o'qiydi. O'zbek matbuoti nutq, hamma rahbarlar qog'oz o'qib nutq aytadi. Yo'q, rahbarlar xuddi Mirziyoyevday minbarga chiqib hamma faktlarni miyasida saqlab shunday gapirish kerak. Nimaga prezident gapiradi, boshqa mulozimlar qog'ozga yopishib qoladi? Nimaga boshqa mulozimlar xalq bilan ochiq muloqotlarni yo'lga qo'ymay to'xtatdi yarim yo'lda? A ularni to'xtatganlar podvalga ketdi-ku. Nimaga boshlamayapmiz? Nimani kutyapmiz yana mamlakatda? Yana mamlakatda sokinlik, sukunat hukmron bo'lmoqda keyingi paytlarda. Bu sukunatlarni chilparchin qilib, jo'shqin qo'shiqlarga, kuylarga, odamlarning quvnoq ovozlariga prezident boshchiligida biz bu yo'ldan qaytmaymiz degan to'lqin, xalq to'lqinini ovozlarini paydo qilishimiz kerak. Matbuotda, televideniyada ko'chada chiqib baqirishardimas. Televideniya bor. Radio, matbuotlarda, yig'ilishlarda, mahallalarda, anjumanlarda, to'yu tadbirlarda, Navruz tantanalari kezayotgan bog'ur rog'larda, qir adirlarda, sahroyu cho'llarda odamlar bilan uchrashganda, rahbarlar xalq bilan ko'rishganda, xuddi menday, rahbar keldimi? Villisi chetga qo'yib, shopirga daminol xalqni oldiga chiqib, xuddi menday galisuvni yechib qo'yib, kostum orqada tursin yoki qo'lida bo'lsin. Mana shunday chiqib odamlar bilan gaplash kerak. Xalq rahbar. Rahbarlar odamlar bilan muloqotdan qochadi. Kecha 21 mart kuni Ural Boboqulov Surxondaryoda Sherobod hokimi dahshatli tadbirlar o'tkazgan. Butun rayon to'y qilgan, bayram qilgan, sunnat qilib beribdi kam ta'minlangan oilalarga. Navruz kuni mana qanaqa bo'lish kerak hokim. Navruz bu mehr muhabbat, muruvvat ko'rsatish odamlarga. Borku shunaqa rahbarlar, prezident siyosatiga munosib rahbarlar. Tohir Abdurahmonovni fikriga sizlar fikr qoldiringlar. Maydakashlik qatta bo'layapti, nima bo'layapti Tohir Abdurahmonov? Yozing, men xafa bo'lganim yo'q. To'g'risini yozing. Qatta maydakashlik bo'layapti. Shuni menga aniq bildiring. Yoqmasa sizni eshitmasin, biz sizni topib olamiz. Jahon Qushbekov, Abu Abdulloh. Men shaxsan qo'shilmayman o'sha ayolning fikriga. Siz shunaqa gapirishingizni bilan bizni jalb qilasiz. Tabiiy chiqadi hamma chiqishlaringiz. Hozirgi paytda o'z TV'da bu darajada gapirmaydi birontasi. Hammasi yasama ko'pchiligi. Ismat aka, shu yo'sinda davom etavering. Abu Abdulloh. Men shoirman. Istasangiz shu o'zimniki irur, shu sozim. Birovlardan olmadim tuyg'u, o'zgaga ham bermam ovozim, deydi Abdulla Oripov. She'riyat haqida: men jurnalistman, men mana shunday ko'rsatuvlar olib boraman. Abu Abdullohga shon sharaflar bo'lsin,
Abdulla Aripov'ni ruhi poklari hamisha yorug' va munavvar xilqatlarda millionlab muxlislarning qalbida abadul abad yashab yursin. Abu Abdulla rahmat. Bibi xonim haqiqiy samimiy va odobli odamsiz. Sadinova xonim bekor aytibdi. Rahmat sizga. Bu kishi odobli deganda nazarimda kecha meni onamni haqorat qilib, meni haqorat qilib o'sha onamga haligi qilib bir she'rni yozib, sen fohishadan tug'ilgansan deb meni haqorat qildi siyosiy partiya lideri. Qarang. Mani muqaddas onam. Shunda hatto shu xotam Ketmonovni ham mana shunday haqorat qila olmayman. Uni onasi muqaddas ayol. Onalarimizni hech qachon haqorat qilmasligimiz kerak deganim uchun bu qiz menga mana shunday odoblisiz deyapti. Ko'ryapsizmi? O'sha gapim uchun bu ayol menga mehr qo'ygan bo'lsa, ne ajab. Bibi xonim, rahmat singlim. Sabohat Abdullayeva, assalomu alaykum ismat aka. Men sizning hamma gapingizga 100% qo'shilaman. Yashang, sog' bo'ling. Prezidentimizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Baralla hamma ovozingiz bilan maqtang prezidentimizni. Shu kishi shunga loyiq inson. Rahmat Sabohat. Igor Aminin. Sizni asablaringizga ataylab nima qilishyapti bular deyaptimi? Aha, Ketmonovni Ketmon endi uchmaydi deyapti. Mayli uchaversin Ketmonlar. Bibi xonim, qaldirg'ochlar uchsin butun O'zbekiston uzra. Safarda ham chiqasizmi? Albatta chiqaman, singlim. Safarlarda yurgan jurnalist TV'lardan chiqmasa ne tong, ne kulfat bu muxlislar uchun. Bu bir baxt bu. Jurnalist uchun. Ko'zlarimdan charaqlab uchqun. Ovozimdan chiqib bir shiddat. Men sizlarga she'rlar o'qiyman. Turkiyada dam olgan muddat yoki fursat. Mana sizga she'r. Mahmud Hasanov aytayaptilar, yurtboshimizni niyatlari pok bo'lsa, yurtga baraka yog'iladi. Prezidentimiz Shavkat Miromonovichga shon sharaflar bo'lsin. Odamlar, do'stlarim, vatandoshlarim, bu gapni yozayotgan odamlar hayotda oq qorasini, achchiq chuchugini totib, Karimovni ablahligini, Ketmonov eshitsin mana, muttahamligini o'z hayotida, o'z tanasida, farzandlarining, oilasining baxtsizligida sinab ko'rgan odamlar bu gaplarni yozayapti. Mana Shavkat Mirziyoyevni qanchalik odamlar yaxshi ko'radi. Lagambardorlik qilmaymiz. Men shu lagambardorlik qilsam nima bo'ladi? Mahmud Hasanovga rahmat aytaman. Mana Kamila Arzamadova yozibdilar, bular onani bilarmi deb. Ayol kishi albatta xafa bo'ladi. Ular onani bilmaydi, bilsa shunaqa qo'pollik qilarmidi menga? Farzona Sobirova, 6000 dan oshibdi obunachilar. Farzona Sobirova, 6100 dan oshdi singlim, singilginam. Hademay 6200 bo'lajak. Chunki biznikidir kelajak. Shiddat bilan oshib borish kerak. Shiddat bilan 10000 bo'lish kerak Ismat Xo'sov. 10000. 10000lik marra uchun iltimos, mana hozir meni ko'rayotganlar, obuna bo'lmaganlar, YouTube'dagi Ismat Xo'sov kanaliga kirib, mana shu nima deydi buni otini? Nimani haligi mishkani? Shunday strelka olib borib, shuna bosasiz, tamam. Shunday strelka bosasiz, obuna bo'lasiz. Pul to'lash yo'q, hech narsa yo'q. Mehr bilan obuna bo'lasiz. Yashasin xalq, yashasin prezident Rustam Norqobilov. Bor ovoz bilan baqirib gapiring.
biz sizdan xursandmiz, baqirsangiz maza qilamiz. Biz vatanimiz, jon jahdimiz bilan himoya qilamiz. Mana meni askarlarim, mana meni jangchilarim. Ko'ryapsizmi? Mana meni qadrdonlarim. To'ppa to'g'ri, endi aldashni esdan chiqarsin Salohiddin Inomov, deyaptilar. Maladets Salohiddin. Yunus Otajonov, qoyil, butun Finlandiya siz bilan. Finlandiyada o'zbekistonliklar gastarbayterlik qilib yurishdi. Lekin o'zbekistonliklar Finlandiyada o'zbek millati borligini ko'rsatib yurishdi. O'tgan safar kimdir menga Xorazmdan 2000 ta odam bor dedi. Qarang, Xorazmdan 2000 ta. Boshqa viloyatlardan qancha? Qarang, Finlandiya eng rivojlangan, o'sha atrofdagi eng rivojlangan davlat. Bu juda katta gap. Finlandiyada bizni nimalarimiz bo'lishi. Hammalaringizga omad tilayman. Hammalaringizni kech bo'lsa ham Navruz ayyomi bilan chin yurakdan butun Finlandiyadagi o'zbeklarni men tabriklayman. Muborakbod etaman. Oilangizda baxt, saodat hamisha g'alaba qilsin. Finlandiyada topgan pullaringizni yig'ib O'zbekistonga kelib, haqiqiy baxtli, saodatli hayot sizga nasib etsin. Aziz do'stlarim. Finlandiya bu Leninni razlivlarda jon saqlagan Chor Rossiya politsiyasidan qochgan paytda Nadejda Krupskaya uni chaylalarga yoshirib, non-pon ovqatlar toshib yurgan bechora. Botqoqlarda, ko'llarda oralariga chor axrankasi bormaydigan joylarga uni yashirib, Leninni razliv ko'llarida turib, o'zini asarlarini yozgan. O'sha yerdan turib revolyutsiya qilgan 17-yil. Finlandiya bu eng go'zal, eng obod, iqtisodi juda rivojlangan mamlakat. Yevropaning eng aligisi, o'zi kichkina bo'lsa ham, lekin juda go'zal, juda ajoyib davlat. Hammalaringizga omad tilayman. Demak, aziz do'stlar, Finlandiya Mirziyoyev zo'rg'a tiklamoqda shu zavodlarni. Hozirgi texnologiya rivojlangan zamonda bu juda ham qiyin. Pullar ham yo'q. Bechora har bitta davlatga borib kerak bo'lsa boshini egib yurtimizga investitsiya olib kiraman, xalqimizni ish bilan ta'minlayman deb jon jahdini, sog'lig'ini ayamay kelyapti. Mana sizga Emroh TV qiziqarli videolar deb yozgan ukamiz, qarang, qanday prezidentni haqiqatdan oson bo'lmaydi chet elga borib, qo'lini ko'ksiga qo'yib, ularga yaxshi gapirib, investitsiya olib kelaman deb sochlari oqaryapti mana. Shavkat Mirziyoyevga bo'lgan 28 yoshli bu ukamizni u kuni o'qib berdim. Man sizni eshitaman ovozni baran jarangdor ovozlaringiz bilan. Ismat aka xotinim bor, chaqaloqimiz sizni ovozlaringizga o'rganib qolgan. Uxlata olmasak, xotinim kelib shu Ismat akani videosini qo'yib bering, shu sizni eshitib bolam uxlab qoladi deb yozgan. Qarang. Endi tushunmagan uchun uxlab qoladi, agar tushunganda uxlab qolmasdi bolang. Akajon, shu uchun bu yaxshi gap, yaxshi ma'noda aytgan. Mana shu yigit bugun prezident Mirziyoyevni prezident sifatida haqiqatdan mana shunday faoliyat olib borayotganini ochiq-oydin. Rahmat. Mana qanday odamlar bor? Qanday odamlar bor? Aqlli, farosatli, bilimli. Mana bularni hammasini O'zbekiston oliy rahbariyati, joylardagi hokimlar, xuddi Oqdaryoni Abilov degan ajoyib hokimi Murodjon Mannonovga o'xshagan temirchini meni dasturlarim orqali kashf qilib, sekin asta rayon hokimi Abilov janoblari olib, Firuz Abilovmi, kim u kishining ismi, viloyatdagi Navruz bayramiga boribdilar. Yoshlar ittifoqi rahbari, hokim va o'rtada Murodjon Mannonov turibdi. Agar uchovini suratini ko'rsangiz, hokim kim desangiz, bilmagan odam Murodjonni ko'rsatib hokim bo'lsa kerak deydi. Shu qadar ko'rinish yaxshi, qaddi qomat xuddi siyosiy rahbarlarnikidek. Lekin o'zi temirchi. Bu yigitni men kashf qilganman. Men tufayli rayon hokimi e'tibor qilib, bunga e'tibor qildi. Ana shunday qilib barcha viloyat va rayonlarda, agar barcha viloyat va rayonlarda mana shunday hamma rahbarlar mana shunday e'tibor qilsa yoshlarga, ularni sekin asta rahbarlik lavozimlariga olib chiqsa, ana shular O'zbekistonni Shavkat Mirziyoyev rahbarligida juda dahshatli nimalarga olib chiqishadi. G'alabalarga, yaxshi va yorug' kunlarga. Ana shu odamlar, bu hozirgi Ketmonov tarafdorlari va bu
bular bo'lmaydi. Bularni hammasini almashtirish kerak. Vaziyatni, mamlakatni, jamiyatni bular hech qachon Mirziyoyevday prezidentni bular haligi qila olmaydi. Ishonchini oqla olmaydi hozirgi mulozimlar. Ularni nimasini o'zgartirish kerak masalan. Sankt-Peterburgdan salom Ismat aka, dunyo qarashlarimizni boyityapsiz, xudo yor bo'lsin deb Mahmudjon. Mana Sankt-Peterburgda ham bir guruh o'zbeklar bor. Hammasiga omad tilaymiz. Umida Oripova, Ismat aka qoyil, sizning aqlingiz, ongingiz, tafakkuringizga tan bersa bo'ladi. Qani endi sizlik insonlar aynan hozirgi rahbariyatda ko'proq bo'lsa edi. Umida Oripovaga rahmat. Bekbekov, assalomu alaykum Ismat aka. Siz boshqalarga e'tibor bermang. Siz prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni va biz muxlis va muxlisalaringizni biling, qolgani bekor. Hammasi zo'r ketyapti. Omad ishlaringizga va safaringizga. Biz sizni tez orada O'zbekistonda kutamiz. Rahmat Bekbekov. Mana siz uchun Bekbekov, bir og'iz gapingizga men mana shu dasturlarni yo'lga qo'ydim. Bir og'iz sizning gapingiz uchun men hech bo'lmasa 23-avgustdagi savollarga javob berib ketay deb haligi qilyapman. Murod Usmon Ismatjon, yo'q odamlar haqidagi o'qigan she'ringiz juda ta'sirchan. Bunday o'ylab ko'rsak, haqiqatan ham yo'q bo'lib ketimiz. Men o'zim ham yo'q ekanman. Hozir ham o'zbek xalqi yo'q. Faqat 27 yil ichida zombi bo'lib qolibmiz va zombichalarni ko'paytiribmiz. Ismatjon, tezroq o'zbek televideniyasida eshitirishlaringizni ulab berganda tezroq uyg'onar edik. Omadingizni bersin. Murod Usmonga rahmat. Bu she'r Hamroqul Asqar qalamiga mansub. O'sha davrlarda yozilgan she'rni men sizlarga o'qib berdim. Baxtiyor Karimov, assalomu alaykum Ismatjon aka. Jahongir Salomov, Ismat aka, baland ovozda gapirish bu sizning stilingiz va sizga yarashadi. O'zbekistonda jurnalistlarni ramkaga tushirib qo'yishgan. Shuning uchun titrga qarab gapirishadi. Axir jurnalistik taktika aka, ishlarga omad, sog' bo'ling, jivoy ekranga qarab gapirish oson emas. Mana haqiqiy bitta odam to'g'ri bilar ekan. Roparangda 100 minglab, millionlab odam o'tirsa, hayajon bosadi. Gapingni yiplab gapirolmay qolishing mumkin. Shuning uchun rahmat Jahongir Salomov. Rahmat ukajon. Zamir. Zelimxon Aydarov haqida ehtiyot bo'ling Ismat aka deyapti Zamir. Xo'p, rahmat Anvarali Hakimjonov. Allohni, Allohu Akbar. Shavkat aka yaxshi rahbar, rahmat do'stim. Salohiddin Inomov. Xalq kimni saylashini biladi. Uni gapi gapmi? Ah, xalqni gapi gap bo'lishi uchun men mana shu dasturda boryapman. Shu paytgacha uni gapi gap bo'lmay keldi. 27 yil Karimovni gapi gap bo'lib keldi. Mirziyoyev hokimiyatga kelib, xalqni gapi gap bo'lsin degan siyosatni o'rtaga qo'ydi. Ana Qashqadaryocha. Ming rahmat sizga ukajon. Mana siz maladiz, mana qanaqa o'quvchilarim bor mana. Ko'ryapsizmi? Xalqni gapi gap bo'lsin deb Mirziyoyev mana shu siyosatni olib boryapti mamlakatda. Men ana shu siyosatni himoya qilib 100 minglab, millionlab dunyo o'zbeklarining mehriga sazovor bo'lyapman. Bu meni talantim, meni iste'dodim emas. Shavkat Mirziyoyev mamlakatda boshlagan islohotlarning ta'siri mana bu dasturimning muxlislarini ko'paygani. Men prezident siyosatini ko'prik bo'lib sizlarga chiroyli qilib tushuntiryapman xolos. Juda ajoyib. Yaxshi gap, ming rahmat. Salohiddin Inomov, qarang, bitta gapingiz bilan odamni nima qildingiz? Nizom Middinovich, Ismat Xushovga baqiryapsan deganlarga haq gap mana shunday baralla chiqadi. Laganbardorlik qilish Xushovga emas. Nizom Middinovich, mana sizga yana bitta aqlli donishmand yigitni gapi. Haq gap mana shunday shiddat bilan aytiladi. Ming rahmat sizga, Nizomjon. Mana to'pa to'g'ri. Haq gap, adolat. Qilib aytilmaydi. U shiddat bilan olovday aytiladi. Ming'irlab aytilmaydi haqiqat.
Nizomjon rahmat. Laganbardor dedi mana. Ey, laganbardor bo'lsa menga nima kerak oliy rahbariyatdagi odamlar haqida qancha dasturlar qildim. Prezidenti yonidagi davlat maslahatchilari bilan tepa-teng olishdim qo'rqmay. Laganbardor odam shu ishni qiladimi? Har bir narsani mezoni bo'ladi. Ismat xushga baho berganlaringlar. Men ana trollarga aytayapman. Tele dasturlarimni izohlarini ko'rlaring. Boyaki tele dasturimni hali tugamay turib 120 kishi munosabat bildirgan. 23-chi mana hozir o'qib berayotgan 2-chi soat u ketyapti. Savollar tugagani yo'q. 100 ga yaqin savol. 4,5 ming odam ko'ribdi. Bugungi dasturimni, bugungi, kechagi emas. Ana shunga qarab kallalaringni ichidagi haligi trollar qo'ygan narsalarni olib tashab, ko'zlaringni ochib, quloqlaringda 27 yil kirib ketgan paxtalarni chiqarib eshitlaring mana. Laganbardor dedi. Amal uchun qilyapsan dedi. A muttaham prezident bo'ganiga Mirziyoyev 2,5 yil bo'ldi. 3 yil bo'ladi demay. Amal bersa, bermasa, agar amal uchun qilsam, 1 oy, 2 oy, 3 oy gapirib, keyin boshqa qo'shiq kuylashi mumkin. Aman mana shuncha paytdan buyon shu u odam amanga bu odam mamlakat darvozasini ochib berib qo'ydi. Birinchi bo'lib. Nima kerak yana menga? A ish masalasida davlat rahbari o'zi biladi. Qachon xorijdagi mutaxassisni Ismat Xushovni shu soat chaqirish kerak, qachon chaqirmas kerak. Uni davlat rahbari hal qiladi. Men emas. Menga mana shu yetadi. Darvozani ochib qo'ydi men uchun. Meni hayotimni qaytarib berdi menga. Men mana shu xorijda o'lib ketaman deb o'ylab, shuni bo'ynimga olib, men keyin ana ularga hujumga o'tgan edim. Davlat xavfsizlik xizmatining oldingi nomi nima? MXX, SMB va Inoyatovga qarshi. U odam haqida yozgan maqollarimni o'qisanglar, hozir ham titroq tushatsanlarga. Men uni 5 yil oldin yozganman, Karimov tirikligida. Ana o'shani yozganda men tamom umidimni uzib yozgan edim. Menga vatanimni, vatanimga borib kelish baxtini Mirziyoyev berdi. Sanlar shuni tushunasanlarmi yo'qmi? Men boshqacha yasholmayman mana shu odam uchun kurashmay. Ikki marta tushuntirish kerak sanlarga. Yana bir marta o'qib beraman Nizomjonning gapini. Iy xushga baqlayapsan deganlarga haq gap. Mana shunday baralla aytiladi. Laganbardorni qilish xushga yot, deyapti meni muxlislarim aytayapti. Hamidjon Soliyev, Ismat aka tayyorgarlik qilib chiqish qilsangiz teatr bo'lib qoladi. Siz teatr, biz teatrlarni ko'p ko'rganmiz. Mana ming rahmat, mana. Davom eting, kutamiz Shavkat Mirziyoyev bilan birgamiz. Mana. Kim bu kishi? Hamidjon Soliyev. Mana. Teatr bo'ldi. Butun 27 yil biz sahnaga tushib, raqsga tushdik. Maymun rolini o'yladik hammamiz. 27 yil teatr ko'rsatdik xalqimizga. Mana qanday donishmand odamlar bor, oddiy odamlar doirasiga. Nimaga bularga e'tibor qilmaydi bu rahbariyat? Nima uchun men bugun 20 minutlik dasturda bugungi oliy rahbariyat, bugungi o'zbek mulozimlari Shavkat Mirziyoyev siyosatiga munosib emas deb sarlava qo'ydim. Mana isboti. Mana isboti. Mana isboti. Bu savolni bergan odamlar davlat va jamiyatda o'z o'rnini topsagina O'zbekiston qaddini ko'taradi. Shavkat Mirziyoyevda rahbar bor, eng muhimi yo'lboshchi bor, lekin motor haligini quvvatga keltiruvchi xalq hali u kishini atrofida jipslasha olmadi. Agar rahbarlarda orasiga mana shunday savol berayotgan aqlli mani muxlislarim chiqsa, Shavkat Mirziyoyev juda tez g'alabaga erishadi. Mana nima uchun mani dasturlarim kerak? Nima uchun mani dasturlarim atrofida 100 minglab, millionlab odamlar yig'ilyapti? Nima uchun?
ana shu yo'lni tanlayapti xalq ko'pchiligi. Shu prezident bilan ular o'z hayotini bog'lamoqchi. Lekin menga hujum qilayotganlar. Kimdir yozibdi, Murodjon Mannonov yana kimlardir. Ismat Xushovga bo'lgan hujum, Shavkat Mirziyoyevga, bugungi siyosatga bo'lgan hujum deb. Buni ular yozyapti, men emas. Shundan xulosa chiqaringlaring. Trolchalar, muttahamlar, shurliklar, ojiz kimsalar. Rahmat Hamidjon. Mana bitta savolimizdan mana butun haligi nima hayajonlantiruv. Alisher Aliyev, Ismat aka chiqishlaringizni har kun ko'ra kutamiz. Dunyo turguncha turing. U iflosni gapigani ko'nglingizga olmang. Sizdek olijanob insonlar ko'paysin, omonat bo'ling. Rahmat Alisher Aliyev. Onamni haqorat qilgani uchun. Onamni haqorat qilgani uchun. Va meni xorijlarda o'lib ketasan kafansiz degani uchun men o'zimni yo'qotib qo'ydim. Chunki men bunaqa udarlarga uchramaganman. Bunaqa nomardlarcha iflos eng pastligi odamlarga xos bu onadan kelish, onani haqorat qilish va o'lim davrlarini eslatib shu kafanam senga nasib qilmaydi deyish. Nima uchun men birdaniga davlat xavfsizlik xizmati rahbari bilan bosh prokurorga birdaniga ariza yozdim? Shu gap uchun. Agar shu gapni yoz, endi menga ular yozishyapti, kecha o'qib berdim. Iltimos arizangizni qayta oling deb. Ismat Xushov sallarga o'yinchoq bo'ldimi? Bugun ariza berib ertaga qayta oladi. Hatto kecha men sizlarga aytdim. Bugun meni ro'paramda nafaqat sizlar, ayollar, kelinlar, bolalar har bir gapimizni va yozayotgan gapni o'ylab gapirishimiz, o'ylab yozishimiz kerak. Men kecha aytdim. Meni yig'lab yuborishimga sal qoldi. Xudo deb turgan ekan uydagilarim shu dadamiz yig'lab yubormasinlar deb. Yig'lab yubordim men. Onam ko'z oldimga kelaverdi, kelaverdi, o'zimni yo'qotib qo'ydim. Ha, onam bechora kitobdan bir umr chiqa chiqmagan. U paytlarda hech qayerga chiqa olmasdi ayollar. Toshkentga otam bilan bir marta mi ikki marta kelgan xolos. Kitobdan chiqa olmaydigan, bir umr 7 ta farzandini oq yuvib, oq tarbiyalagan mana onamni Xotam Ketmonov siyosiy partiya rahbari. Fohishani o'g'lisan deyapti menga. Siz nima deyapsiz? Hali men o'zimni bosib turdim. Sizlarning hurmatlaringizga men o'zimni bosib turdim. A birdaniga men arizalar yozdim. Men aniq bilaman, O'zbekiston prezidenti o'sha chiqishimdan va mana shu gaplardan albatta xabar topganlar. U kishi meni bu qadar yolg'izligimni men o'shanda his qildim. U kishi xafa bo'lganlar. Nima uchun Ismat Xushov bunaqa ruhsiz deb topshiriq bergan bo'lishlari kerak, kerakli joylarga. Va eng muhimi, men o'shanda jahl bilan bu menga bag'ishlanmagan, bu senga bag'ishlangan deyishim mumkin edi. Unda men past, iflos yigit bo'lardim. Men hattoki Xotam Ketmonovni ham onasini haqorat qilishga haqqim yo'q. Nafaqat meni, hech kim hech qachon onadek muqaddas zotni haqorat qilishga haqqi yo'q. Hech qachon mumkin emas bunaqa bo'lish. Alisher, sizni yig'latib yubordim, ukajon, rahmat. Fozilov Isomiddin, Ismat aka yashang, muhtaram prezidentimizning yonlaridagi yomon odamlarni uzoqlashtirishga harakat qilyapsiz. Sizga Xudoning o'zi mustahkam sog'lik ato etsin, rahmat. Fozilov Isomiddinjon. Mashhurahon Akbarova, sizdan hech kim xafa bo'lishga haqqi yo'q. Sizning muxlislaringiz hamisha sizni kutib yashaymiz. Sog' bo'ling, rahmat. Mashhurahon Bahromjon Yeraliyev. Lagambardorlar anavi zalda qarsak chalayotganlar. Juda to'g'ri aytdingiz Bahromjon. Ferganit, sizni 6000 minglab emas, 100 minglab odam eshitishi mumkin. Faqat aka biroz kamtarroq bo'ling o'z haqingizda.
Buyam bir fikr mayli ferganingiz rahmat bo'lsin. Igor Aminin kuch quvvat bersin. Jahon Qushbekov aka bosingizda. Tohir Abdurahmonov tanqidlardan xafa bo'lmang. Tanqidlar sizni ham bizni ham o'ylashga, o'zimizning bu dunyodagi o'rnimizni aniqlab olishimizga yordam beradi. Har qanday tanqid shaxsiy va g'arazli maqsadlardan xolis bo'lishi kerak. Aks holda jamiyat katta zarar ko'radi. Mana bu gapingizga men qo'shilaman Tohir Abdurahmonov. Tanqidlar sizni va bizni o'ylashga, nafaqat bizni, hukumatni ham, davlatni ham tanqidlar o'ylashga va to'g'ri saboq chiqarishga haligi qiladi. Men 100% mana bu gapga Tohir Abdurahmonov gapiga qo'shilaman. Rahmat Tohirga. Jabbor Niyozov. Endi bu kishi Tohirjonga bir gapiryaptilar. Ismat Xushov, siz bilan biz jur'at qila olmagan zolim muttahamlar tomonidan azoblarga giriftor qilingan xalq nomidan qasos olmoqchi. Buning nimasi sizga ma'qul emas? Iyakning ikki qizi bor, ikkalasi ham milliarder. Bu qanday bo'lgan? Xalq nomidan milliarderlarni va ularning gumashtalarini barakalla deb olqishlasinmi? Otangni o'ldirganga onangni ber qabilida ixushi bunday qilmayman deyapti-ku. Aks holda Kanadaga ketar edimi? Mayli, sizlar tortishmanglar, Jabbor Niyozov va Tohir Abdurahmonov ham ikkovlaringiz ham vatanparvar, ajoyib insonsizlar, tortishmanglar. Mayli, yaxshi ma'noda tortishish kerak, lekin u kishi ham siz ham ikkovlaringiz ham haqsizlar va ikkovlaringiz ham to'g'ri yo'ldasizlar. Biz uchalamiz birgamiz, hammamiz birgamiz sizlar bilan. Rahmat do'stlar. Ismat aka kattakonlar yozgan xatlarni o'qib bering iltimos. Hammasi sekin-asta o'qiladi. Alisher Masharipov, assalomu alaykum Ismat aka, rahmat sizga. Juda kerakli mavzularni olib chiqyapsiz. Rostdan ham prezidentga ko'makdosh bo'lish kerakli. Yetar, boshqa yurtlarda gastarbayter bo'lib yurishimizdan charchadik. Charchamang. Biz siz va prezidentimiz bilan birgamiz. Mana Alisher Masharipov yozyaptilar. Gastarbayter bo'lib yurishdan charchadik akajon, deyapti. Mana men nima uchun dasturlar olyapman. Rahmat akajon. Tak, Tolibjon Shamsiddinov, assalomu alaykum, xafa bo'lmang, ko'rsatuv juda to'g'ri yo'lda. Haqiqatni gapirgan kishini yoqtirmaydiganlar zamoni o'tdi. Xudo xohlasa yaxshi kunlar yaqin. Biz sizga ishonamiz, sizga sog'liq tilaymiz. Tolibjon Shamsiddinov, rahmat. Boboqul Uroqov, Ismat aka, sizni ma'ruzalaringizni chin dildan sevib quloq solib eshitib kelaman. Sizga katta rahmat. Rahmat ukajon. Bibi xonim, Ismat aka, bo'sh kelmang. Biz prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga va siz bilan birgamiz. Yashasin adolat va haqiqat. Bibi xonim, rahmat singlim. Shamil Fayzullin, assalomu alaykum Ismat aka, siz hech xafa bo'lmang. Ming minglab muxlislaringiz bo'lgan bir davrda bitta yarimta ko'rolmaslaring ham bo'lishi tabiiy. Nazarimda siz Mirziyoyevni to'g'ri maqtayapsiz. U kishining olib borayotgan siyosatining to'g'ri ekanligini ta'kidlayapsiz. Rahmat Jahon Qushbekov, sizga gap yo'q, rahmat. Evrovan Ismat aka, siz tanqidiy gaplarni yurakka juda yaqin olmang. Rahmat do'stim. Jabbor Niyozov, Ismatjon, siz Kanadada muhojirman deb vaziyatingizni noto'g'ri baholayapsiz. Siz Allohning irodasi bilan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari chekkan azob uqubatlarini, mavjud muammolarini mamlakat oliy rahbariyatiga yetkazish yuzasidan xayrli missiyani bajarish uchun Kanadada ijodiy safardasiz. Ming rahmat, mana qanday go'zal ta'rif beribsiz. Ma'mir Butay, hammasi joyida Ismatjon, e'tibor qilmang, ayollarimiz ozgina erkatoy debdilar. Rahmat. Aziz do'stlar, mana men 23-avgusti 2 soat bo'ldi. 100 ta savol. 23-avgust bugun. Bugungi dasturimizda men hozir oxirgi marta yana bir ko'raman hozir. Qani necha ming kishi ko'ribdi buni? Bugungi dasturimiz, o'rtoqlar. Bu kechagi dastur emas. Tak, 23-chi 5000 kishi bo'pti. 15 soatda 5000 odam bo'pti mana. 109 ta komment. Bunaqa tarixda bo'lmagan. Ming rahmat. Hammalaringizni tabriklayman. Hammalaringizga baxt, saodat tilayman. Men bugun oqshomda, demak, safarga jo'nab ketaman. Jo'nab ketishdan boshqa chiqmayman. Borgandan keyin o'sha go'zal go'shalardan, Turkiyaning eng go'zal joylaridan men albatta sizni ro'para bo'laman sizga. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Hammalaringizga rahmat aytaman. Bugun bizni uyida farzandlarim kelgan, kuyovlarim kelgan, nabiralarim bitta o'ynab yuruvdi.
ba'zi bir aligilar bitta ko'rinib qolgan bo'lsa, uzr, bu har bir oilada bo'ladigan normal holat. Shanba yakshanba kunlari muhojirotdagilar ham xuddi O'zbekistondagilarday turmushga chiqqan qizlarini, kuyovlarini chaqirishadi, oila jamuljam bo'ladi. Chunki bu hayot hamisha bir umr birga bo'la olmaysiz. Farzandlar bilan sekin asta turmushga berasiz, uylantirasiz, ular uyjo qilib chiqib ketadi. Oilada 4-5 ta farzandi bor ota-onalar sekin asta yolg'iz qoladi. Hayot davom etaveradi. Erta bir kun biz bu dunyoni tark etamiz. Hayot juda qisqa. Mana shunday bir paytda nima uchun ba'zi bir iflos, ablah, muttaham, kazzob odamlar biz haq gapni aytsak bizga haqorat bilan chiqishadi. Bu mutlaqo mumkin emas. Bu madaniyatsizlik, ojizlik namunasi deb bilaman men. Hech qachon haqorat qilmaylik. Tilimiz yaxshi, siz aytgan tilimiz haqoratga bormasin. Behayo, beparda gaplarni gapirishdan uzoqroq bo'ling. Shundagina bizda ayollarimiz, qizlarimiz borligini unutmaylik. Ular yaxshi ko'rishadi, hurmat qilishadi. Omon bo'linglar aziz do'stlarim. Hammalaringizga rahmat. Demak, bugun mana shu nimalardan kelib chiqib davlat va hokimiyat xalq saylash kerak. Xalq bu davlat, bu hokimiyatda oddiy odamlar o'tirish kerak. Shavkat Mirziyoyev ana shuni, shu siyosatni ushladi. Shu uchun biz u kishini bir umr himoya qilamiz. U kishi adolat g'olib bo'lsin. Xalqqa yuz tut deyapti rahbarlarga. Lutvozlik qilgan davring o'tdi deyapti. Odamlar bilan hisob-kitob, munosabatda bo'linglar. Odamlarni odam o'rinda ko'ringlar deyapti. Ana shu uchun men prezident yaxshi ko'raman. Ana shuning uchun prezidentni meni ro'paramda o'tirgan 100 minglab, millionlab odamlar yaxshi ko'radi. Ana shuning uchun ham mening dasturlarim hali 15 soatga borib 5000 kishi ko'rishga yetibdi. 5000 sen muttahamlar, sen ablah o'zbek xalqini shurini quritib yashagan bir guruh kishilarning tarafdorlari, senlar bu baxtni qayerdan bilasan? Bu haqiqatni tushunish baxtini senlar hech qachon anglab yetmay bu dunyodan o'tib ketasanlar. 15 soatda 5000 odam meni eshitsa, 109 ta izoh yozsa, yana senlar menga tarmashasan? Hech qachon o'chmaydi meni ovozim. Hech qachon sinmagay mening shu sozim. Erkin Vohidov, do'stim, sen o'zni ko'p hokisor tutma. Ojiz bandaman deb egib yurma bosh. Yurtning egasi sen, zinhor unutma. Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Mustaqil, mu'tabar mamlakat sensan, mamlakatda oliy mashvarat sensan, xalqsan, hukumatsan, saltanat sensan, sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Panada turmoqning fursati emas, bu tuproq faqirlar turbati emas, sohib bo'l davlatning murvati emas. Sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. G'ayratsiz zotlarga zamonlar yomon, jasorat yo'q yerda yomonlar omon. Davlat ne mardona bo'lmasang qalqon, sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Diyonatli o'tgan naslu nasabing nohaqlikka bardosh bermas asabing, keragida bo'lsin qahring, g'azabing, sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Yurt farzandi asli o'zi yurt bo'lur, ko'zi chaqnoq bo'lur, qalbi o't bo'lur, qatorda nori bor vatan but bo'lur, sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Men deb ko'krak kerib yurguvchi o'zing, yurtga soqchi bo'lib turguvchi o'zing, buyuk kelajakni qurguvchi o'zing, sen o'zing davlatsan, aziz vatandosh. Mana 2013-yilda Erkin Vohidov yozgan bu she'rni Shavkat Mirziyoyev prezident bo'lgandan keyin hayotga tatbiq eta boshladi. Mana biz nima uchun yaxshi ko'ramiz prezidentni. Omon bo'ling aziz do'stlarim. Sizlar bilan Turkiyaning go'zal go'shalarida ko'rishguncha, ko'p emas, 24 soat xayrlashamiz. Omon bo'ling aziz do'stlarim.